Reklamani olsa olaylik, bo'lmasa yeb qo'yaman. Легендарный master klassimizda eksklyuziv yangilik bo'pti. Mana bu somsani qaranglar. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, ichlari вообще boshqacha-yu. Xullas, shunaqa somsani, именно shuni xamirini, texnologiyasini, заготовкасini 0 dan 100 gacha o'rganmoqchi bo'lsanglar, 11-da bo'ladigan master klassga yozilinglar. Именно shu somsa, undan tashqari uyg'urcha manti, и undan tashqari европейский ovqatlar, salatlar. Albatta joylar soni cheklangan bo'ladi. Profil qoldiraman, yozinglar, nomer qoldiraman, telefon qilib o'zinglarning joylaringizni занят qilinglar. Kelyapman somsaga keyin. Maza qilib o'rganib ketasizlar xullas. Somsani yoraman.